xonadonining go'zal farishtasi Himmat onajonim, siz bilan bog'landikmi? Ha. Sog'liklaringiz, kayfiyatingiz yaxshimi onajonim? Xudoga shukur, yaxshi. Yuzingizdan doimo mana shunday nur va tabassum arimasin onajon. Hozir sizni mehrli tabriklar loyihasidan aynan siz uchun ochilgan sirli maktub sahifasi bilan bezovta qilyapman. Onajon, bugungi go'zal ayyomingiz, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Tabriklayotgan bu insonni kim deb o'ylaysiz? Jiyanimjon. Albatta, onajonim, to'ppa-to'g'ri topdingiz. Sizga bo'lgan eng samimiy, eng shirin dil izhorlarini aynan o'z ovozida omonat sifatida qoldirganlar. Marhamat, quloq tuting. Assalomu alaykum onajonim. Alaykum assalom. Sizni tavallud ayyomingiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Rahmat. Baxtingizga sog' bo'ling. Nevaralaringizni yaxshi kunlarni, shularni to'ylariga o'zingiz bosh-qosh bo'lib yuring. Sizni yaxshi ko'raman onajon. Baxtingizga sog' bo'ling. Ilohim, har bir onaga mana shunday suyanch bo'ladigan mard o'g'illar nasib qilsin. Bugun sizga yo'llangan ushbu sirli maktub nafaqat bayram tabrigi, balki qalbning tubidagi eng samimiy minnatdorchilik edi. Onajonim, ularga tilaklaringiz, dil so'zlaringiz bo'lsa marhamat. Baxtli bolalarim sog' bo'lsin, nabiralarim, kuyovlarim hammasi sog' bo'lsin, qizlarim, o'g'illarim, kelinlarim qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Hammasi doimo sog' bo'lsin. Yaxshi kunlariga borib yuray hammasi. Inshaalloh onajonim, tilaklaringiz, duolaringizni ijobat bo'lishini Allohimdan so'rab qolamiz. Ilohim boshimizdagi mana shunday aziz, mo'tabar tog'larimiz hech qachon qulamasin. Farzandlaringizning kamolini, rohatini ko'rib, ularning e'zozida hamisha duogo'y bo'lib yuring. Xonadoningizdan fayz, yuzingizdan nur va labingizdan tabassum hech qachon arimasin. Tavallud ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin onajonim. Mana shunday qadrli lahzalarda mehrli tabriklar loyihasi va men Zohida siz bilan birga bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Doimo omadingizni bersin, ishingizni yursin. Bolalaringizni boshiga doim sog' salomat, turmush o'rtog'i bilan baxtli yashang. Rahmat, aytganingiz kelsin. Sog' bo'ling onajonim. Salomat bo'ling. Unutmang, vaqt oqar daryo. Yaqinlarimizga sizni yaxshi ko'raman deyishga har doim vaqt topaylik. Oramizda onasi yo'q inson qancha, hayotining ma'nosi yo'q inson qancha. Oramizda onasi yo'q inson qancha, hayotining ma'nosi yo'q inson qancha. Davlatimsiz hatto xasta holingizcha, shukur deyman boringizga, shukur ona, shukur deyman boringizga.